Hurmatli dostlar, bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun Football Time jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz. Ammo kanalimiz rivojlanishi, undan kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalimizga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroq shani yo'q qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim. Qolaversa ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing. Siz uchun bu sarflangan 1 soniya xolos. Biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Hurmat bilan Football Time jamoasi. Marhamat, tomosha qiling. Biz boshladik. Holland bu ligada o'ynagani hali yoshlik qilaman. Manchester City to'purari Erling Hollanddan Lionel Messining ortidan MLS'ga ko'chib o'tish ehtimoli haqida so'rashdi. Men AQShga juda kam boraman, shu bois bu savolga javob berishga qiynalaman. Men endi 23 ga kirdim. AQSh chempionatiga asosan yosh katta futbolchilar ko'chib o'tyapti. Men hali bunaqa narsalar haqida bosh qotirganim yo'q, chunki hali yoshman. Bor fikr xayolim Manchester Citydagi o'yinlarimga qaratilgan. Aslida bu jamoaga kelganimga ham ko'p bo'lgani yo'q, dedi Erling Holland. Norvegiyalik futbolchi Manchester Citydagi debyut mavsumida Angliya chempionati, mamlakat kubogi va Yevropa Chempionlar Ligasi bosh sovrinini qo'lga kiritib, treble qayd etgan edi. Assalomu alaykum birodarlar. Zararsiz semirmoqchi bo'lgan insonlar uchun, best trenirovka semirmoqchi bo'lganlar uchun Samyun Van, Red Genshin, Genshin mahsulotlarini taklif qilamiz. Bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi. Bir oyda kamida 12-15 kilogramgacha yoki 7-10 kilogramgacha semirtirib beradi. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka, boshqa shaharlarga через pochta bemalol. Videoni ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Cristiano Ronaldo Portugaliyaning Euro 2024 saralash doirasidagi o'yinlarga chaqirildi. Bir necha kundan keyin portugaliyaliklar Euro 2024 saralash doirasida maydonga tushadi. Portugaliya termasi bosh murabbiyi Roberto Martinez jamoaning Euro 2024 saralash doirasidagi o'yinlari uchun tarkibni e'lon qildi. E'tiborli jihati ro'yxatda An-Nasrning 38 yoshli hujumchisi Cristiano Ronaldo ham bor. Portugaliya termasi Slovakiyaga 8 sentyabr va Luksemburgga qarshi 11 sentyabr kuni o'yinlarda ishtirok etadi va bu o'yinda Cristiano Ronaldo tarkibda bo'lishi turgan gap. Breaking: Felix Kataloniyaga yetib keldi. Barcelona o'z safiga qo'shib olishi kutilayotgan Joao Felix klub bilan shartnoma imzolash uchun Kataloniyaga yetib kelgani haqida xabarlar tarqatila boshlandi. Mishmishlarga ko'ra, Barsa Portugalni sotib olish sharti bilan ijaraga olish ustida ishlamoqda. Agarda uni La Liga ro'yxatida o'tkaza olsa, kataloniyaliklar transferni rasman e'lon qiladi. Felixni o'z tarkibiga qo'shib olishni istagan klublar yetarlicha edi. Unga asosan Saudiya Arabistonidan takliflar kelib tushdi. Eldor Shomurodovning sobiq ustozi Ranieriga Eldordan foydalanish sirini ochdi. Eldor Shomurodov o'ynayotgan Kaliarining hujum chizig'ida raqobat yanada kuchaydigan bo'ldi. Ayni paytda Claudio Ranieri boshchiligidagi murabbiylar oldingi chizig'da asosan Leonardo Pavoletti va Zito Luumbaga ishonch bildiryapti. Eldor Shomurodov esa dastlabki 2 turda faqat zaxiradan maydonga tushirildi. Sardiniya klubi Milan tarbiyalanuvchisi Andrea Pitaniyani qo'lga kiritdi. O'tgan mavsum jamoa to'purari bo'lgan Gianluca Lapadula jarohatdan qutulib, safga qaytsa, Claudio Ranieri ixtiyoridagi forvardlar soni 5 nafarni tashkil qiladi. Bu esa ulardan kam uchtasi uchrashuvni zaxira o'rindig'ida boshlashidan dalolat beradi. Taniqli murabbiy Leonardo Semplich Kaliarining yangi hujumchilari Eldor Shomurodov va Andrea Pitaniyadan zo'r hujum juftligi chiqishini ta'kidlamoqda. Bu mutaxassis har ikki forvardning imkoniyatlarini juda yaxshi biladi. Semplich Spal jamoasida Pitaniyaga ustozlik qilgan bo'lsa, Shomurodov o'tgan mavsum Spezia'da uning qo'l ostida o'ynadi. Claudio Ranieri bu ikki hujumchi borasida Semplich bergan ma'lumotlardan foydalanishi mumkin. Claudio Ranieridek murabbiy tarkibni shakllantirishga e'tibor qaratgan bo'lsa, bunda uning asosiy sabablari bor. Bu transferlar hamma uchun foydali bo'ladi deb o'ylayman. Shomurodovga o'zining eng yaxshi sifatlarini ko'rsatishi va jamoa voqealarga hissa qo'shishi uchun murabbiylarning ishonchini his qilishi muhim ahamiyat kasb etadi. Biz o'tgan mavsumda Shomurodovning jismoniy va texnik xarakteristikasini yuqori darajaga olib chiqish uchun muayyan ishlarni amalga oshirgan edik. Eldor maydon ichkarisida hujum uyushtirishni yaxshi ko'radi va uning bu xususiyati Pitaniyaning o'yin xarakteristikasiga juda mos tushadi. Qolaversa, jamoa boshida bu ikki hujumchidan maksimum foyda chiqara oladigan tajribali Claudio Ranieri turibdi, dedi Leonardo Semplici. Cagliari A seriya debyutanti hisoblanadi. Claudio Ranieri oldingi jamoaning yuqori divizionda olib qolish vazifasini qo'yilgan. Biroq jamoaning aksariyat o'yinlarida A seriyada to'p tepish tajribasi oqsamoqda. Shu bois murabbiylar shtabi tarkibni shakllantirishda o'yinchilarning yuqori bosim ostida o'ynay olish salohiyatini ham inobatga olishga to'g'ri keladi. Xususan Eldor Shomurodov ham, Andrea Pitaniya ham Italiya futboliga yaxshi moslashgan tajribali forvardlar sirasiga kiradi. O'zbek hujumchisi A seriyada 3 yildan beri to'p tepyapti. Cagliari uning 4-chi jamoasi. Eldor avvalgi jamoalari Genoa, Roma va Spezia'da o'zi hisobiga gol yozib qo'ya olgan o'yinchi. Bundan tashqari hamyurtimiz Italiya jamoalari safida o'zi ishtirok etgan barcha musobaqalar, A seriya, Italiya kubogi, Konferensiyalar ligasi va Yevropa ligasi saralash turnirlarida ham raqiblar darvozasini ishg'ol qila olgan. Pitaniya Eldor Shomurodov bilan tengqur, 28 yoshli futbolchi Milan tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Faoliyat davomida Ascoli, Atalanta, Spal, Napoli kabi jamoalarda to'p tepgan. Monza uni o'tgan yili ijaraga olib o'ynatib, shu yoz Napolidan to'liq transfer qilgan edi.